O'ylaymanki, kitobsiz hayot juda zerikarli hayot. Aniq bilaman, kitobda hayotning konsentratsiyasi, javohiri tushadi va u shu sababdan, masalan, yillab cho'zilib ketgan bir gap biron kishiga aytib bersang, salqib eshitgisi kelmaydigan narsa kitobga tushgandan keyin shunaqa qiziq bo'ladi. Isnodli odamlar yozilgan kitoblar haqida aytyapman. Shunaqa qiziq bo'ladiki, u hayotdan qiziq bo'ladi. Chunki unga to'plab olib kelingan mingta gullarni, qancha gullarga qo'nib asalari asal olib kelganda, bunda ham yozuvchi shuni, shoir shuni olib kelgan bo'ladi. Va kitob odamga ko'p narsani beradi. Yozuvchilar o'zi nima qiladi degan savolga javob: biz xalqimizni didini o'stiramiz, go'zallikni his qildirishga o'rgatadi, vatanni sevishga mana shu o'rgatadi, mardlikni o'rgatadi, yolg'on gapirmaslikni o'rgatadi, or nomusni. Masalan, Surxondaryo xalqi qayerdan olgan? Ana baxshilarni aytganidan olgan. Ana kitob o'qiydigan hamma ham bo'lmagan, hamma ham kitob o'qiy olmagan, lekin or nomusni ana shu baxshilarni aytgan. Juda ibratli bir narsa bor. Baxshilar ham og'zaki kitoblarda aytishgan. Tosh kitoblar qanday paydo bo'lgan? Agar shuni bilan tanish odamlar bo'lsa, o'zimizda tekstlari bor. Meni xalqim tarqab ketdi deb boshlaydi. Men, deydi, buni xalqimni yig'moqchi bo'ldim, tiklamoqchi bo'ldim, hokazo, hokazo, butun qiyinchiligini yozib, she'rda yozilgan, shu toshlarga yozib olib keladi. U kitob yo'q, bu xotiralar yo'q bo'lib ketmasin deb toshga o'ydirgan. Bizni bobolarimiz shu gaplarni bir avlodlarga borib yetib kelsin, meni budunim deb yig'laydida. Budun degani xalqim, xalqim meni yomon ahvolga tushdi deydi. Bular bunday qildi, bu bunday qildi, men bular yo'q bo'lib ketmasin deb tosh kitob, toshga yozilgan tosh kitoblar, tosh bitiklar deymiz. Qancha suruv suruv yilqilarga, suruv suruv mollarga kitob almashtirib ketishgan. Podsholarga sovg'a, podsholarga sovg'a yuborilganda albatta mana shu kitob ham bo'lgan. Turkmanlar ham Navoiy nimasini ko'chirgan. Masalan, ani o deb aytgandir, ani ye deb aytgandir, o'zicha qo'yib o'qiyvergan. Shunda o'sha quyunlarga sovg'a sifatida Navoiy bir devonini yuboradi. Endi chiroyli bezatilgan, hokazo, yaxshi ko'rishgan. Navoiy Ma'rifdan qaytganida, Hirotga qaytganida yosh g'azallar uchun mashhur bo'lib ketgan. Hirotga kelgan, endi qanaqa kelgan, bir parcha parcha qog'ozga yozilib kelingan bo'lsa kerakda. Bu yerdagi ishqibozlari, bu yerdagi Navoiyni ishqibozlari, muxlislari ana shuni devon qilishgan. Navoiy kelganda yosh yigit, 20lar atrofida, shuni sovg'a qilgan. Bu eng katta sovg'a bo'lgan.